Kosmonavt Aleksey Leonov 1-chi marta kosmosga ko'tarilganda kosmosdan odam ko'ziga o'xshash yerdagi suvni tasvirini suratga oladi. Bu esa oddiy suv ham oddiy landshaft ham emas, balki Qirg'iziston Respublikasida joylashgan Issiqko'lning kosmosdan ko'rinishi edi. E'tibor bering, Issiqko'l kosmosdan odam ko'ziga o'xshab ko'rinar ekan. Assalomu alaykum. Turfa olam bugungi video roligida sizning e'tiboringizga siz so'ragan Qirg'iziston haqidagi eng antika ma'lumotlarini taqdim etadi. Marhamat, tomosha qiling. 31 avgust sanasi Qirg'izistonda mustaqillik kuni sifatida keng nishonlanadi. Qirg'izistonda bugungi kunda dunyodagi eng katta yong'oq yetishtirishga moslashgan bog' mavjud. Endi fakt. Qirg'izistondagi Arslonbob vodiysida dunyodagi eng katta yong'oq bog'laridan biri mavjud bo'lib, uning kattaligi tasavvur qiling 600 ming gektarga tengdir. Arslonbob vodiysi esa eslab qoling, dengiz sathidan 1700 metr balandlikda joylashganligi bilan jahondagi boshqa vodiylardan ajralib turadi. 1984-yilda sobiq Sovet Ittifoqiga kirgan Armaniston tomonidan Qirg'iziston hukumatiga bir soat sovg'a qilinadi. Ushbu soat 1984-yilda Qirg'iziston poytaxti Bishkekka maxsus samolyotlarda olib boriladi va o'rnatiladi. Uning ichidagi mexanizmlarning barchasi toza kristaldan ishlangan bo'lib, bu texnologiya hozirgi kunda faqat Shvetsariyada ishlab chiqarilarkan. Qirg'izistonni bugungi kungacha aytadigan bo'lsak, mehmon qabul qiladigan maskanlari juda ko'pchilikni tashkil qiladi. Ularning ichida esa Issiqko'lning sohilida joylashgan tamg'a tosh nomiga ega bo'lgan toshlar alohida ahamiyat kasb etadi. Budda dinining o'z davrida tamal toshlari sanalgan mazkur toshlarning hozirgi Qirg'iziston hududida qanday paydo bo'lib qolganligi va bu yerga qanday kelib qolganligi hozirda ham hamma uchun mavhumligicha qolmoqda. Ammo bir fakt ma'lum. Mazkur toshlarning yoshi 8 va 9 asrlarga borib taqalar ekan. Qirg'izistonning poytaxti sanalmish Bishkek shahriga ushbu nom 1926-yilda berilgan. Bu mamlakatda ittifoq davrining inqilobchilaridan biri bo'lgan Frunze tavallud topgan. Aynan shu Frunzening sharafiga shahar nomini qo'yishgan ekan. Qirg'iziston hududining 90% tog'li hududni tashkil qiladi. Mamlakat aholisining 25% poytaxt shahar Bishkekda istiqomat qiladi. Burgutning Berkut nomli eng kuchli turi faqat va faqat Qirg'iziston hududida istiqomat qiladi. Bu qush o'z navbatida mamlakatning ramzi ham sanaladi. Qirg'izistonga tashrif buyurgan ko'pchilik sayyohlar aynan mazkur qush bilan kamida bir kunni o'tkazar ekanlar. Ma'lumot o'rnida Berkut bilan sayohat uyushtiradigan sayyohlik agentliklarining faoliyat olib borayotganini aytib o'tamiz. Qirg'iziston hududida yer yuzidagi alpinistlarning sevadigan eng baland cho'qqilaridan biri Xan Tengri va G'alaba cho'qqilari joylashgan. Endi fakt. Xan Tengri cho'qqisining balandligi 6995 metrni, G'alaba cho'qqisiniki esa 7439 metrni tashkil etarkan. Mavzuni hali ko'p davom ettiramiz. Like bosishni unutmang. Turfa olamda qoling.